a'zoları, qadrli do'stlar. Xo'p. Mana Lazzak akamizga xudo xolasa mototsiklni yetkazib keldik do'stlar. 1 tonnalik mototsikl. Radiatorli bo'ladi. Oldiga 2 kishi ketadi. Xo'p, panijni bor, podyomlarga litriga 3 litr idi, soatiga 3 litr idi. Xo'p, mana motorlari do'stlar. Bemalol, xudo xolasa zakaz qilishlaringiz mumkin. Juda ekonomichli mototsikl do'stlar. Tong azondan olib keldik, o'shaning uchun 100 kilometrga 3 litr benzin idi do'stlar. Yuk bilan bez yuk kamaydi. Mana qo'shimchasiga zapaska balonlari bor. Mana do'stlar, zapaska balonlari. Parijni povishenie bor zadni mostda. Juda ixcham, juda ekonomichni mototsiklimiz bo'ladi. Xunji original Xitoy zavoddan bo'ladi do'stlar. Kimda kim kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Dostavkalarimiz bor do'stlar, aytgan joygacha dostavka qilib beramiz. Mana zadni skorsi, panijni povishenie, tormoz, skori. Mana bu tomonda. Shu holatda bo'ladi. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishlaringizni iltimos qilamiz do'stlar. Shtobi keng tarqaladi do'stlar. Hammaga yordam bo'ladi, kimda kim izlab yurgan bo'lsa, ularga yordam bo'ladi. Har doimgidek shu telefondamiz do'stlar, murojaat qilishlaringiz mumkin. Jizzax Global Moto salonidan.